O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11 yanvar kuni Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishish qatorida Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy bog'i negizida zamonaviy va yuqori texnologiyali madaniyat va istirohat bog'i Magic City mo'jizaviy shaharchaning qurilish ishlari bilan ham tanishgandi. Bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirish chog'ida davlatimiz rahbari o'z taklif va mulohazalarini bildirdi. Ulkan g'oya va davlatimiz rahbarining tashabbuslari asosida bunyod etilayotgan ushbu yirik va mo'jizaviy loyihaning taqdimot marosimi esa va nihoyat kuni kecha Hilton Toshkent mehmonxonasida bo'lib o'tdi. Loyiha hamkorlari va ommaviy axborot vositalari ishtirokida o'tkazilgan taqdimot marosimida Magic City'ni bunyod etishda hamkorlik qilayotgan dunyoning yirik kompaniyalari o'z taqdimotlarini yig'ilganlar e'tiboriga havola etishdi. O'rta Osiyo degona hisoblanuvchi bu loyiha 21 gektardan iborat bo'lib, 2 bosqichda amalga oshirilmoqda. Birinchi bosqichdagi 9 gektar maydonda qishin-yozin faoliyat ko'rsatuvchi oilaviy ko'ngilochar maskan bunyod etilib, unda 18 ta turli zamonaviy attraksionlar joy oladi. Shuningdek, yirik zamonaviy kinoteatr barpo etilib, unda 6 ta kinozallar xizmat ko'rsatadi. Texnik jihatdan mukammal lazer proyektorlari asosida jihozlanuvchi kinoteatr bir vaqtning o'zida 450 nafar tomoshabinni o'z ichiga sig'dira olishi mumkin bo'ladi. Magic City mo'jizaviy shaharcha markazida Bavariyadagi Neuschwanstein binosining aynan nusxasi qad rostlamoqdaki, 57 metrdan iborat bo'luvchi bu bino mehmonlar e'tiborini tortishi aniq. Dunyoda yetakchi kompaniyalar qatoridan joy olgan Polin Group kompaniyasining ham ushbu loyihaga bosh qo'shgani ahamiyatli, zero Magic City'ning asosiy qismini mukammal tarzda bunyod etish uchun aynan mazkur kompaniya 1,5 million dollar investitsiya kiritgan. Bu tadbirda biz Polin Group kompaniyasining vakili sifatida ishtirok etmoqdamiz. Kompaniyamiz akvariumlarni ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, bu sohada barcha mamlakatlarda loyihalarimizni amalga oshirdik. Toshkentdagi qurilish sohasida amalga oshirilayotgan bunday jo'shqin rivojlanishni ko'rib, Magic City loyihasida ham o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Akvariumlarning umumiy kattaligi 4300 metr kvadrat va undagi suv sig'imi 1300 metr kub. 20 metrdan ortiq uzunlikdagi tunnel akvarium ham quriladi. Unda sayr qilib suv ostida 700 turdagi 3000 dan ortiq baliqlarni tomosha qilish va diving xizmatlari kabi imkoniyatlar yaratiladi. Bu yerda insonlar nafaqat sayr qilib hordiq chiqarishadi, balki qiziqarli interaktiv ma'lumotlarga ham ega bo'lishadi. Bir kunda 1,000-1,500 kishiga xizmat ko'rsata olamiz. Toshkentning o'zi juda go'zal shahar, lekin Magic City loyihasi esa nafaqat O'zbekistonda, balki butun qo'shni mamlakatlar ichida o'zgacha bir ko'rinish va yangilanishni olib kiradigan muhim loyihalardan biri bo'ladi deb ishonaman. Bölgedeki diğer ülkeler için de bence önemli bir proje olacak. Mazkur tadbirga dünya miqyosida yirik loyihalarni amalga oshirib kelayotgan Binoy qurilish kompaniyasining direktori yurtimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari haqida iliq fikrlar bildirdi. We've been in your country now for 3 years and biz 3 yildan beri O'zbekistonga kelamiz va u har safar bizni hayratga soladi. Biz arxitektorlik faoliyatimizni global miqyosda dunyoning 84 mamlakatida olib boramiz. O'zbekistonga so'nggi 3 yil ichida qilgan har bir safarim davomida davlatning jadal rivojlanayotganini kuzatyapman. Hozir turgan joyimiz Toshkent City ham juda chiroyli va ajoyib majmua bo'libdi. Men yurtingizga qadam qo'yganimdanoq uning chiroyli manzarasi va ajoyib tog'laridan hayratga tushaman. Hozirda qad rostlagan Hilton mehmonxonasi ham ajoyib yutuq va shahar timsoliga aylandi. Ulgurdi. Ayni paytda aholi uchun yana bir ajoyib bog' barpo etilayotgani esa poytaxtga yanada ko'rk bag'ishlaydi. Davlatingiz Markaziy Osiyoning durdonasiga aylanishiga ishonaman. Biz mamlakatingiz bilan do'stlik va hamkorlik munosabatlaridan manfaatdormiz. Prezidentning mamlakat kelajagiga bo'lgan ishonchi katta va ushbu kelajakka biz ham o'z hissamizni qo'shish niyatimiz bor. Dunyoning 7 mo'jizasi haqida ko'p gapiramiz, lekin bu yerda barcha mo'jizalar jamlangan. Toshkent bo'ylab sayohat davomida amalga oshirilgan o'zgarishlardan zavqlandik. Bu tafakkurimizni ilhomlantiruvchi sehrli kuch bo'lib, O'zbekistonga har bir kelishimizda chehralarda tabassum uyg'otadi. Keyingi manzilimiz Samarqand va Buxoroni ko'rish, chunki ular davlatingizdagi noyob xazinadir.
And our next steps, we need to get to Bukhara, we need to get to Samarkand, because these are jewels of the country. Dunyoga mashhur binolar arxitekturasi Magic City loyihasining birinchi bosqichida jamlanganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Binolar arxitekturasi Sanderson Group kompaniyasi tomonidan bunyod etilmoqda. Mo'jizaviy shaharda 8,5 ming kvadrat metrni o'z ichiga olgan ulkan musiqiy favvora qurib bitkazilmoqda. Bundan tashqari Rim ehromlari nusxasi sifatida qurilayotgan amfiteatr 650 kishilik bo'ladi. Davlatimiz prezidenti tashrif chog'ida bildirgan takliflarga binoan Samarqandning Registon arxitekturasi ham ushbu loyiha markazidan joy olmoqda. Ikkinchi bosqichda umumiy 12 gektarlik yer maydoniga dunyoning yetakchi davlatlaridan keltirilgan eng zamonaviy 38 ta attraksionlar joylashtiriladi. Magic City'ning yana bir e'tiborli joylaridan ulkan zamonaviy akvapark 2 gektar maydonga joylashtirilmoqda. Qayd etish kerakki, loyihaning to'liq ko'rinishi va uning brendi ustida Rossiyaning Tutkov Butkov reklama brendlik agentligi ish olib bordi. Birinchi bosqich 2020-yilning 1-sentyabr kuni to'liq ishga tushirilishi mo'ljallangan.